eng so'nggi tadbirimiz yoziyovon tumanidagi qora qoratepa qishlog'ida bo'ldi bu yerda ham jamuljam bo'lgan insonlarning xursandchiligi cheksiz agar yuragingda bo'lsa oqibat mehrdan zarracha bo'lsa nishona shu ona xalqingga aylagin xizmat shu ona vatanga bo'lgin parvona dilshod botirning ushbu misrlari bizning faoliyatimizga mezon bo'lsa ajab emas 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan davrada jamuljam bo'lganlarni ko'rib inson quvonadi Yaxshidir oilaga bezak agar bo'lsa u egizak Fatma zuhralorga qarang go'yoki ular ham qo'shiq tinglab zavq shavq olayotgandek aslida nimanidir tamaddi qilishyapti yoziyovon tumani hokimining ijtimoiy masalalar bo'yicha o'rinbosari mirzohid xotamovning ishchi guruhi rahbari sifatida bir guruh san'atkorlar bilan olib borgan ishlari tahsinga sazovordir jumladan muzaffarbek hamidov mashhur muhammad jamshid mirzolarning faoliyati bu borada ularning san'atkorlik qobiliyatiga tan bergan jamoaning xursandchiligini aytmaysizmi bu hammasi ezgulikning yaxshilikning tantanasi ekanligining belgisidir yaxshidir bo'lsa egizak udur oilaga yesak shir to'qiying keladi tilaklardan olar bahra fotima hamda zuhra umrini bersin umri uzun va sermazmun bo'lsin qoratepa qishlog'ining nomi bilan qiziqdik va uning tarixi haqida ma'lumot olish uchun iste'dodli shogir va qalamkash do'stimiz dilshod botirga murojaat qildik assalomu alaykum YouTube'dagi Notuguz kanalimizning sevimli muxlislari mana davlatimiz rahbarining 12-13 mayda farg'onaga tashrifi va undan keyingi jarayonlar bilan bog'liq bo'lgan siyosat va islohotlarni yetkazish borasida ham xalqni kayfiyatini yanada ko'tarish niyatida bir guruh ziyolilar 300 ga yaqin ziyolilar shogirdlar yozuvchilar olimlar aktyorlar san'atkorlar bir so'z bilan aytganda hammasi hozir farg'ona viloyatida bugun endi oxirgi kun bo'layotganligi uchun mana biz yozyovon tumanidagi qoratepa degan qishloqqa keldik mening yonimdagi do'stimiz aslida bizni kasbdoshimiz dilshod botir uchta kitobi chop etilgan qo'limda uning mana hozir ikkita kitobi turibdi bu yerda uchinchi kitob bular demak asli dilshodjon masobirov bir ming to'qqiz yuz yetmish uchinchi yil yozyovon tumani ya'ni qoratepa qishlog'ida tug'ilgan bir ming to'qqiz yuz to'qson oltinchi yilda toshkent davlat universitetini jurnalistika fakultetini bitkazganlar demak kitoblarni nomlari ham keltirilgan ekana demak ikki evet. ming o'n uchinchi yildan ish hanjari ikki ming o'n oltinchi yilda ishqiy navolar nomli she'riy to'plamlaring nashr etilgan ushbu to'plam demak shoirning uchinchi mana kitobni ham tasvirga olamiz va ko'rsatamiz mana demak jannat ifori deb nomlangan she'rlar turli xil mavzudagi manzumalar aks etgan eng muhimi tepa tarixidan lavhalar bor bu yerda shu hududni tarixini e, yaxshi biladigan va nozik idrak idrok eta oladigan ham ilmiy badiiy nazar bilan ta'rif tafsim qiladigan kim desam hamma birdaniga dilshod botir deyishdi shuning uchun e, kitob nihoyatda chiroyli kitob haqida men o'zim yana haligi gapiraman buni ushlab turasiz bitta narsani men o'qib bermasam bo'lmaydi dilshod menga juda ma'qul bo'lgani to'xtasin jalolov xorazm bilan bog'langan jihatda mana nafosat olami degan halig jigarrang bir kitob kitab bor qattiq muqovala ajoyib kitobki o'zbek shoirlari chiroyli bir nodira begim muvasioa mahsunani suratlari aks etgan kitob ham ko'z o'ngimda turibdi bu insonni qilgan ishlari lekin bu insonni hayoti silliq kechmaganiga ishora qilib o'zingiz ham aytib ketgan ekansiz Basura, dediğim, e, demek, şu yerde, şu bir ming e, to'qqiz yuz sakson to'rtinchi tamam yilda dunyodan o'tgan bo'lsalar bugungi kunlarni mustaqilligini ular ko'ra olmasdan o'tib ketdilar demak mana shu yerda juda chiroyli bir ifodalangan tomon bor ekan shuni kuni kecha mana davlatimiz rahbari xorazmga bordilar tojikiston prezidenti imomali rahmon bilan kirib aynan pahlavon mahmudni tepasida haligi maqbara tepasida yozilgan yozuvlarni ichki tomondagi yozuvlarni ko'rsatib berdilar har ikkala prezident bir biriga mehri yanada jo'shidi bu tarixiy voqelik tarixiy hodisa sifatida muhrlanadi mana bu yerda o'sha to'xtasin jalolovga aniqrog'i pahlavon mahmudni yuzaga chiqarish bobida bulardan oldim yurgan zo'ri yo'q deb bilaman qarang ulug'lar haqida gap ketsa sharifga munosib bir zot bor ma'rifat olamini zabt etsa uni yod etuvchi avlod bor deb kelgan va oxirida bitta men o'qib berishim kerak bo'lgan jihat bugun nomi tillarda doston shu ulug' pok topmaydi hmm. zavol u biz suygan buyuk bir inson u biz suygan to'xtasin jalol deb yozgansiz rahmat sizga shunday fidoyi ma'rifatparvar insonlarga baxshida she'rlaringiz ham ko'p bu yerda shuning uchun endi mana hozirgi mana jarayon bu qoratepa qishlog'i har bir joyni o'zini bir makoni joyi bor hali allomalardan biri aytgan agar biz tarixga chuqur kirib borsak xalqlar orasida elatlar orasida ajdodlar orasida yaqinlikni ko'ramiz degan gapi bor sababi hammamiz ham odam oto bilan moma havoga borib bog'lanamizku shunday ekan mana shunda ham juda katta hikmat bor diniy va dunyoviy ma'rifatni men dilshodbek e, dunyoni anglash yo'lidagi muqaddas yo'l deb bilaman va inson boshidagi ikkita ko'z degim keladi sababi biz bir paytlarda faqat bitta ko'z bilan ko'rganmiz dunyoni evet. endilikda mana diniy dunyoviy ma'rifatga emin erkin yo'l ochildi o'rganyapmiz Bularning hammasi yaxshilikning ezgulikning belgisi endi mana shu qora tepani nomi bilan bog'liq holdagi shu e, atama bilan bog'liq holdagi mulohazalaringizni aytsangiz marhamat rahmat avvalambor e, yurtimizga qishlog'imizga xush kelibsiz hmm. sizlar bilan uchrashganimdan benihoyat xursandman qishlog'imiz uh -huh. tarixi haqida avval boshda bir qiziqishlar e, bor edi oliy uh -huh. e, o'quv yurtida o'qib yurgan paytlarimizda qishloq haqida kichik kichik maqolalar yozib yurganman uh -huh. lekin bunga asosiy turtki bo'lgani biz o'zi asli shu she'r bilan shoirlik bilan she'ri shu urdingda shoiru shu mashq qilib turamiz shoirlikka davomimiz bo'lmasa ham ho' bu narsani yozishimga to'qsoninchi yillarda yazavon to'g'risida bir kitob chiqqanda qora qoratepa tarixi bir qadar sal nima deydi to'liq yoritilmagan edi ana shu kitob uh, turtki bo'ldi qortepada juda ko'p ziyoli insonlar yetishib chiqqan hozir ham juda katta bir ziyolilar uh, jamoasi bor qortepada nahotki o'zimiz shu qishlog'imiz haqida biror narsa yozolmasak deb shu haqida mana besh olti yildan beri shug'ullanib uh, uh, ancha izlanishlar olib bordik hatto xitoy o'sha tarix institutlariga biz Aha. foto nusxalar jo'natib u yerlardan javoblarni uh, oldik tarixchi olim nodirbek abdulahatov bilan hamkorlikda o'sha yer ostidan topilgan oson atiqalar uy andijom buyumlarini tahlil qildik rasmlari berilgan qishlog'imiz qabristoni haqidagi fikrlarimizni berdik qisqasi endi man qortepa haqida uch davrga bo'lamiz birinchi davri bu uh, miloddan keyingi ikkinchi uchinchi asrlar bular uh, ilk o'rta asrlar ilk o'rta asrlardagi uyruzg'or uh, anjomlari ham topilgan uh, birinchi asosiy sababi qora tepani mana bu janubiy uh, sharqiy tarafida katta ko'l bo'lgan tabiiy ko'l bo'lgan shuni atrofida odamlar istiqomat qilgan hozirgacha shu yerda odamlarni hovlilardan o'sha katta katta xumlar uy ro'zg'or buyumlari topilib turibdi bular g'ishtlar topilgan o'sha ilk o'rta asrlarga pushon davlatiga xos bo'lgan g'ishtlar hozir uyda saqlanib turibdi man bir muzey qilsak xudo xohlasa ularni namoyish etamiz ikkinchi davri islom madaniyati bizga kirib kelgandan keyin islom dini kirib kelgandan keyingi davrdagi topilmalar bular undan keyingi amir temur davriga xos bo'lgan o'sha uy ro'zg'or anjomlari taqinchoqlar va hokazo nimalar va uchinchisi yaqin ikki uch yuz yil muqaddam yashagan ota bobolarimizni avloddan avlodga o'tgan uy rurzg'vo buyumlari mana shundan kelib chiqib hozirgi qoratepa hududi bundan shu bir ming yetti yuz yil muqaddam odamlar shu hududlarda istiqomat qilganligini isbot qildik ilmiy nuqtai nazardan chunki qoratepa nomini o'zi uzu, qora so'zini keyinchalik biz avval aytdik bu qora rangga bog'liq desak unday emas ekan <laughs> u hajm keng qora degani buyuk şey ulug' degan ma'noni bildirar ekan qora suv qorasuvh qoraxon qoraxoniylar shunaqa nimalar mana shu yerda juda baland tepalik bo'lgan ikki uch terak bo'yi bo'lgan tepalik bo'lgan hozirgi qishlog'imiz markazida ana shu yerda o'shani tepasida manzilgoh bo'lgan bu o'sha davrdagi podsholiklarni aloqa vositasini bir nuqtasi sifatida foydalanilgan shuning uchun bu yerda doimiy odamlar istiqomat qilib kelgan avloddan avlodga o'tib kelgan undan keyin mana sobiq shu'rolar davrida bu tepalik tekislab tashlangan endi bu yerda juda katta bir arxeologik tadqiqotlar olib borilsa yana yangi yangi ma'lumotlar chiqadi malum biz imkonimiz boricha bularni o'zimiz qidirib topib kelyapmiz endi yana eng muhim jihati aytishim zarur bo'lgan narsa mustaqillik ayniqsa oxirgi besh o'n yil ichida besh olti yil ichida qora qoratepa nihoyat darajada o'zgardi nihoyat darajada o'zgardi o'sha paytlardagi o'sha maktablar Aha. bolalar bog'chalari idoralar va boshqa uh, maishiy joylar hammasi o'zgardi ijobiy tomon yo'llar mana yangilandi mana hozir bu eng yangi bitta ya, yangiligimiz qishlog'imizda prezident maktabi ochilish uh -huh. arafasida xudo xohlasa sentyabrda maktabimizda prezident maktabi ochildi uchta maktab uch to'rtta -huh. shu maktabgacha ta'lim muassasalari va boshqa joylarimiz gavjum qishlog'imiz uh -huh. qadimgi navqiron aholisi ham ko'p millatli uh -huh. bizda tojiklar bilan birgalikda o'zbeklar qirg'izlar qozoqlar qoraqalpoq turklar o'rislar tatarlar va hokazo ko'p xallar ham hamjihatlikda bir birlari bilan quda anda bo'lib e, yaxshi hayot kechirishadi rahmat endi mana e, bu kitoblar mana asosan shoir sifatida bu yerda tarixchi sifatida ham siz kitobni varaqlagan odam sizni shunday tasavvur qiladi hop endi demak mana shu ijod bunga kirib kelishga shuni o'qishga va ilhomlanishga sababchi bo'lgan omillar nima o'zingiz kasb nuqtai nazardan jurnalistsiz hali boshida to'g'ri aytdingiz biz sobiq sovet tuzumi davrida bir tomonlama bir ko'z bilan hayotni ko'rganmizda e, bizni bobolarimiz o'zi shu e, buxorolarda o'qishgan dadalarimiz amakilarimiz hammasi ziyoli bo'lgan uyimizda katta kutubxonalarimiz bor hozir ham bor kitob bilan oshno e, bo'lgan qalblardan doimo ezgulik yaxshilik chiqarekan to'g'ri shuning uchun bizni dadamiz marhum otamiz <laughs> botirali masobirov xalq ta'limi a'lochisi işte o'sha uzoq yillar maktabda ishlagan rahbarlik qilib erta <laughs> vafot etishgan lekin bizga juda katta meros ya'ni tarbiya qoldirgan bizni tarbiyalagan halollikka boshqaga va hammamiz <laughs> şey o'qitgan hammamiz o'qiganmiz va o'sha otamiz ko'p ijod qilardi shu ijodi bizga yuqqan shundan keyin shu yoshlikdan jurnalistikga qiziqib jurnalistika fakultetida o'qib ijod bilan shug'ullanib qo'ldan kelgancha ancha muncha she'rlarimiz nashr nashrb turibdi adabiyotga bo'lgan mehr so'zdagi sehrni anglash albatta so'zdagi sehr hali so'zda sehr sherda hikmat bor degan ham behuda emas albatta albatta qancha davron sursang ham bir olamni bor olamni ko'rsang ham modom otda yursang ham vatandan ayron bo'lma qarang mana otang yotgan makondir yurt bilan el omondir u qaysi bir zamondir vatandan ayro bo'lma poylarida xazon bo'l nisor bo'lguncha bo'lguvchi jon bo'l boy bo'lma lek inson bo'l vatandan ayro bo'lma vatan senga onadir kim onadan tonadir u tanho yagonadir vatandan ayro bo'lma boshing ko'kka yetsa ham seni sarmast etsa ham mol ketsa jon ketsa ham vatandan ayro bo'lma ochiq bo'lsa qalb ko'zi beminnatdir non tuzi dilshod botirning so'zi vatandan ayro bo'lma mana <laughs> shuni o'qigan zahoti mana yaxshi so'zlar yaxshi she'rlar <laughs> xamir <laughs> bo'ladi-da. demak poygir deydi bizada de xorazmda poygir albatta <laughs> keyingi tandirni yopish <yapış> uchun shunga o'xshab <laughs> <başatırıp gülüyor> turib mana inson qo'lsiz oyoqsiz ko'zsiz yashash mumkin lekin vatansiz yashab bilmaydi ana shu mazmunni bu yerda ifoda etgansiz xursandman dilshodbek ishlaringizga omad bo'ling doim sog' bo'ling omon bo'ling bolin. rahmat sizga